بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى شو سيد الأيام حج المساكين كنبات شمزك بركاته avvalgi darslarimizda yosh bolalarni tabiatida uchraydigan to'rtta narsa haqida suhbat qildik yolg'on o'g'irlik so'kinishlik va bolalarni tabiatini aynishligi fe'lini buzishligi uchtasini suhbat qildik yolg'on o'g'irlik so'kinishlik behayo so'zlarni gapirishlik mana endi bolalarni tabiati aynishligini sabablarini ko'rib chiqamiz birodarlar bu musulmon ummati mana u oxirgi oh, ikkita asrda bir baloga girifdor bo'ldi bu balo shunaqa baloki musulmon bo'lmagan boshqa xalqlarga taqlid qilishlik balosi g'arbga taqlid qilishlik balosiga uchrab qoldi bu ko'r ko'rona taqlid birodarlar odamlarni dindan xulqdan milliylikdan to'sib qo'ydi bu g'arbillarni tushunchasiga ko'ra dunyo bir marta beriladi hayot bir marta beriladi undan imkoni boricha ne'matlanib huzurlanib qolishlik kerak bir marta berilgan hayotda huzur halovat qilib qolishlik kerak o'shaning uchun hozirgi yoshlar birdaniga bo'lsa hamma narsa bo'lsa bu ana shularni bergan targ'ibotini tushunchasi kattalar aytadi bolam sabr qil musulmonchilik asta sekin tez kelgan davlatdan bu ana shularni bergan targ'iboti ana shularni bergan tushunchasining ta'siri <laughs> ayrim o'zini aqlli deb sanaydigan odamlar ana shu g'arbga taqlid qilishlikni madaniyat taraqqiyot belgisi deb biladi yarim yalang'och yurishlik erkak xotinni aralashib yurishligi behayo bir kinolarni nusxalarni eshitishlik ularni nazarida shu narsa taraqqiyot madaniyat deb qaraladi bunaqa odamlarni hayotiga qarasak g'ami faqat tashqi ko'rinishi kiyimi jihozi uydagi bir qulayliklari faqatgina mana shu dunyosini obodonchiligi bilan band bo'lib qolgan bunaqa fikrda yashayotgan odamlar bunaqa odamlar shu dunyoda o'zida ham halok bo'ladi oxiratda ham bir alamli azobga qoladi shu bhayo birodarlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam otalarga onalarga farzandlarni islom bilan tarbiya qilishlik uchun kerak bo'lgan hamma ko'rsatmalarni qoldirib ketgan akmaltu lakum dinakum dedi alloh taolo bugun sizlarni dininglarni mukammal qildim dedi mukammal dinimizda hamma narsaga birodalar mukammal suratda ko'rsatmalar bor mana farzandlarni tabiati fe'li aynishligini ayrim sabablarni ko'rib chiqamiz ko'r ko'rona taqlid qilishlik bu zamonimizda aniq ko'rinib turgan narsa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam imom buxoriy va muslimdan keltirgan hadisda aytadilar ibn umar roziyallohu anhudan mushriklarga xilof qilinglar mo'ylarni olinglar soqolni qo'yinglar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ochiq oydin aytyaptilar mushriklarni qilayotgan odatlarga teskari ish qilinglar xilof qilinglar payg'ambarimiz aytganlar kim o'zini bir qavmga o'xshatsa bas u ana shulardan bas u ana shu o'shalardan qiyomat kunida kim bir kishi kimlarni orasida tiriladi kimlarni yaxshi ko'rgan bo'lsa kimlarga o'xshashishni xohlagan bo'lsa qiyomatda ana shularni orasida tiriladi shunday bir yigitlarni ko'rasan kuch quvvatga to'lgan nihoyatda bir qadbi qomati zo'r yerni ushlasa kindigini uzib yuboradigan bolalar g'ami tashqi ko'rinishi aynaydi oldida soatlab turadi go'zallik salonlariga boradi ey bor ekan shunaqalar qayerdan oldi bu narsani payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar o'zini bizdan boshqalarga o'xshatganlar bizdan emas o'zini bizdan boshqaga o'xshatganlar bizdan emas yahudiy va nasroniylarga o'xshamaylar to'ylarni qaranglarda to'ylar kimlardi to'yga o'xshayapti qayoqdan shunaqa bo'lib qoldi bular qay'adan shunaqa bo'lib qoldi erkaklar erkak sifatida o'ziga o'ziga bir o'xshashligi kerak ayollar ham ayol sifatida bir ayolga o'xshashligi kerak bo'ladi agar erkaklar ana shu ko'r ko'rkorona taqlidga erchib xotin sifatid o'lib ketayotgan bo'lsa xotinlar erkak sifatida bo'lib ketayotgan bo'lsa bilinglarki bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yomon ko'rgan holat farzandlarni tabiati o'zgarishlik şey, sabablari birinchisi taqlid dedik taqlid payg'ambarimiz aytadilar laysa minna man man tashabbaha tashabbaha bir rijal ar-rijal bin bizlardan emas o'zini erkakka o'xshatgan ayollar bizlardan emas ayollarga o'xshatgan o'zini erkaklar shuning uchun yurish turishimiz kiyim kechagimiz qaraylik erkakcha bo'lsin erkakcha bo'lsin umuman musulmonlardan ya'ni musulmon bo'lmagan xalqlarni urf odatiga ko'r kör ko'rona ko'ngil qo'yishlik taqlid qilishlik yaxshi ish emas shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar imomi tavoroniydan bu hadis bizdan boshqalarning odatlarini qilgan kimsa bizdan emas bizni sunnatimizdan boshqalarni sunnatiga ergashganlar bizni urf odatimizdan boshqalarni urfodatiga ergashganlar emas deyapti ertaga kuyov bola uylanmoqchisiz ertaga erga tegmoqchisiz musulmonlarni urf odati qanaqa degan savol qiziqtirsin sizni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis sharifda shunday marhamat qiladilar bu hadis abu xurara roziyallohu anhu rivoyat qilingan sunani termiziydan immo bo'lmanglar dedi payg'ambarimiz immo kim odamlar nima qilsa shuni qilib ketaveradigan odam immo bo'lmanglar bunday kishilar agar odamlarga yaxshilik qilishsa biz ham yaxshilik qilamiz deyishadi agar odamlar zulm qilishsa biz ham zulm qilamiz deyishadi buni o'rniga dedi rasululloh sollallohu alayhi vasallam agar odamlar yaxshilik qilishsa yaxshilik qilishga agar yomonlik qilishsa zulmga o'tmaslikka o'zinglarni o'rgatinglar dedi tushunarlimi ko'pchilik nima qilsa shuni qilaveamiz biz ham demanglar musulmon odam immo bo'lmaydi tushunarlimi yarashadimi yarashmaydimi tushadimi tushmaydimi cho'ntagi yetadimi yetmaydimi qilaveradi chunki kim qilyapti ko'pchilik nima desa biznm o'shada endi deydi shu odam immo bo'ladi chunki ko'pchilik aroq ichamiz desa ichib qo'yaveradi ko'pchilik jumaga boramiz desa nima qilib qo'yaveradi jumaga ham borib qo'yaveradi musulmon o'g'il bolalar jo'ralarni orqanglardan erchitinglar sizlar modon diktovat qilinglar chunki sizlarni dininglar bor sizlar dinga oyatga sunnatga suyanyapsizlar birodarlar bular targ'ib qilayotgan narsa vaqtinchalik narsa hop demak g'ariy dinlarni urf odatiga ergashib bo'lmas ekan g'ariy dinlardan hech narsani olib bo'lmaydimi nima deb o'ylaysizlar ularda nimalardan uzoq bo'lish kerak va yani nimalarni olish kerak yup oladigan narsalarimiz bor mumkin bo'lgan narsalar bor foydali ilm masalan tabobat ximiya fizika texnologiya ilm fanda yetishgan yutuqlari hayot uchun kerak bo'lgan foydali ilmlar buni o'rganishlik kerak ammo urf odatlarni olmaslik kerak lekin afsus afsus ayni mana shu ilm fan texnologiyasini olmaydida hozirgilar faqat turmush tarzini hayotini to'y to'rkindagi urf odatlarni olyapti va mana shu narsa bilan taraqqiyotga erishaydi deb o'ylayapti odamlar taraqqiyotga qachon erishasan ularni ilm fanini olib ularda ilm fanda yuksalganingda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar xitoydan bo'lsa ham ilm o'rganinglar xitoyda aqida ilmi hadis ilmi yo'q mushriklarni yurti u yerda dunyoviy fan bor odamlarni kundalik hayotini yengil qiladigan maishatini bir yengil qiladigan ilm bor modomiki emasmi shu narsa shariatimizda emas bizga foydasi bormi bor olishimiz kerak biz ularni ilm ma'rifatini texnologiyasini fizika matematika yoki ximiyadagi yutuqlarini olamiz urf odatlarni emas al hikmatu dollatul mu'min dedi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hikmat ya'ni ilm mo'minni yo'qotib qo'ygan moliga o'xshaydi qayerdan topsa shu şu ilmni shuni olishlikka musulmon birinchi haqli odam deyiladi qayerdan bo'lsa ham adiblardan birini so'ziga quloq tutamiz u aytadi har bir xalqni har bir ummatni saqofati ya'ni ilmdagi tajribasi hayotdagi tajribasi saqofati asalga o'xshaydi uzoq vaqtlar davomida mana shu xalqlar ilm tajriba gullaridan to'plagan asalga o'xshaydi uni olishlik kerak endi boshqalarniki ekan deb turib qilmay qo'yish noto'g'ri bo'ladi chunki asal e no, ari sizni bir marta chaqib olsa nima asalidan voz kechib yuborasizmi Yine, orunda, yana shu o'rinda aytishimiz kerak bo'lgan bir so'z har bitta xalqni har bitta ummatni saqofati ilmi ilmiy tajribasi butun bashariyatni mulki hisoblanadi odam bolasida ular ham ularni ilm fanda yetgan narsasiga bizni ham haqqimiz bor olishligimiz kerak bo'ladi undan tashqari birodarlar ilmni vatani bo'lmaydi nima degani bu odalar, qayerdan bo'lsa borib ilm o'rganiladi musulmon odam modomiki shariatda harom qilinmaganmi mana shu ilm bu narsani qayerdan bo'lsa ham borib o'rganishlik kerak bo'ladi xulosa ilm fanda ajnabiy xalqlarga taqlid qilish mumkin ilm fanda ammo axloqda turmush tarzida emas boshqa xalqlarni saqofati olinadi ilmlari olinadi ammo odatlari turmush tarzi olinmaydi ularni turmush tarzi ularni nima qilyapti ammo afsus hozirda musulmonlarni bolalari ayni turmush tarzini olyapti urf odatlar o'rganyapti ilm fanini texnologiyasini saxofatini olmayapti farzandlarni bolalarni tabiatini aygnitadigan narsalarni yana bittasi bu dunyoni zebi ziynatiga huzur halovatiga ortiqcha berilishlik maishatparast bo'lishlik umar ibn hattob roziyallohu anhu forsda muqim bo'lib yashayotgan musulmonlarga maktub yozib shunday degan edi dunyoni zebi ziynatiga berilib ketishdan va ahli shirklarning shakliga kirib ketishlikdan ehtiyot bo'linglar kiyimlaridan berilgan ahli shirklarni shakliga kirib ketishdan ularni kiyim kechalariga aralashib ketishlikdan ehtiyot bo'linglar bu umar ibn hattobni musulmonlarga yozgan maktubi shuning uchun ey otalar qizlarimizga o'g'illarimizga olib berayotgan kiyimlarni qaraylik qanaqa kiyim kiyib yuribdi mozmi jabal roziyallohu anhu ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yamanga yuborar ekan shunday deganlar fi um, fa inna ibadallohi laysu diqqat qilinglarda moz jabalga payg'ambarimiz aytdilar dunyoni zeb ziynatiga berilib ketishdan ehtiyot bo'l maishatparast bo'lib ketishidan ehtiyot bo'l chunki allohning bandalari dunyoning zeb ziynatiga berilmagan bo'ladi maishatparast bo'lmaydi nima degani bu huzur halovat qulayliklar komfortni xohlaydi doim bunaqa narsani ichida o'sgan bola katta bo'lganda qiylanadi hayotda o'zini ham qiynaydi bunaqa odam boshqalarni ham qiynaydi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar soddaroq bo'lishga odatlaninglar ya'ni yeyishda ichishda turmushda kiyim kechada soddaroq bo'linglar to'poriroq bo'linglar zero ne'matlar doim bir xil bo'lavermaydi borinhi shukur qilib yeb ketoshlikka o'rgataylik bolalar shu kiyim ekan deb kiyib ketishga o'rgataylik injiq qilib yubormaylik po'pala yubormaylik bo'ladiyu nonushtaga işte, kirib qolasiz menga ko'k choy olib keling deydi menga pamul choy olib keling deydi amaki ke, restoranda zakaz qilasiz bu to'ychilik borini ichib ketavering bo'lmasa indamay o'tiravering ha endi agar ko' choy ichsangiz двлен tushib ketsa salomatchiligingiz haqiqatdan ko'tarmaydigan bo'lsa mayli bunaqalar kam yoshlarni tabiatini aynishiga sabab bo'ladigan ishlardan musiqani ko'p eshitishlik musiqani ko'p eshitgan odamni qalbida qur'on turmaydi va xususan hozirda yoshlarimiz eshitayotgan musiqalarni ko'rsangiz yoki eshitsangiz bu narsani haqiqat ekanligini ikki marta e, ishonchingiz ortadi bunga chunki bundan bir yigirma yil o'ttiz yil burungi aytilingan ashulalar bilan hozirgi ashulalarni taqqoslab ko'rsa odam qiynanib ketasan o'sha şey, klipini ko'rsangiz bir sekundda to'rtta kadr almashadi yana hamma hozirgi aytilayotgan musiqalarda albatta behayo ko'rinishlar bor shubhasiz endi bunaqa musiqa odamni tabiatini farzandlarni tabiatini buzmaydi deb kim ayta oladi birodarlar musiqani hammasi halol emas hammasi harom ham emas muboh bo'lgan o'rinlari bor lekin harom bo'lgan o'rinlari ko'proq bo'lyapti maktabga ketyapti nasha tiib muzika eshitib ketadi maktabda o'tirib orqali quloq tuqib olib muzika eshitib o'tiradi o'sha telefonni olib bergan otalar mana quloq solishimiz kerak bu gapga quloq solishimiz kerak uylanmagan balog'at yetmagan bolalarni qo'liga qimmat telefon olib bermanglar agar juda ham zarur bo'lsa eng oddiysini olib beringlar yana nima deydi bolasi odobli eslik axloqli hayoli shijoatli bo'lishini xohlaydi bu otalar ota onasini hurmat qilishini ukalariga rahm shafqat qilishini kutadi bolangni o'zi tiqib qo'ygan bo'lsa mana shu chiga bolangni o'y fikri kiyinishi yurish turishi gapi ana shu g'arblarga o'xshashlik bo'lsa g'ami qayoqdan seni bolang <coughs> tarbiyali bo'lsin televizor televizor bu alohida mavzu televizor tagida modolab o'tiradigan bo'lib qoldik shu bilan siz bilan bizni musulmon ummatini musulmon farzandlarini vayron qildi yakson qildi ya'na u boshqa din vakillariga ko'r ko'rona taqlid qilmaslik kerak boya ayta o'tganimizdek shu da zo'r maqol keladi laylayda yurishini de o'xshataman deb olaxonot o'zini paxodkasini yo'qotib qo'ygan ekan laylakni yurishini o'xshataman deb olaqanot o'zini paxodkasini o'zgartirib qo'ygan yo'qotib qo'ygan ekan. Bilasizlar, be bilasizlari beo'xshoq yuradi oloqonot bilasizlarmichimchiqniki yarashadi o'ziga boshqalarniki lekin olaqonotni yurishi beo'xshoq. shuning uchun biz unaqa g'arbdan sharqdan kelayotgan urf odatlarga taqlid qilishimizni hojati yo'q bizga keragi yo'q Baul qilib kelib turib qo'lini yuvmaydigan xalq Baul qilib turib qo'lini yuvmasdan ovqat yeydigan xalq qanday qilib bizga etikani madaniyatni kulturani o'rgatadi o'tirib ovqatini ham yeb ketaveradi mashinasi ham minib ketaveradi shulardan o'rganamizmi kim bulardan o'rganadi o'zini kimligini bilmagan dinini o'zini ummatni kim ekanligini tanimagan odam erchiydi o'shalarga hatto oilasida shu g'ayri g'ayridilla tilida gaplasishmaydi madaniyat taraqqiyot deb biladi to'g'rimi payg'ambarimiz aytadilar sallalohu alayhi vasallam Laysa minna man tashabbaha bi bizdan boshqalarga o'zini o'xshatgan kishi bizdan emas tashabbahu bil yahud Wa la bin nasara. Yahudi va nasroniylarga o'zingizni o'xshatmanglar nimalarimiz bor hozir endi i o'xshatayotgan zaksimiz o'xshaydimi o'xshaydi yana nimalarimiz o'xshaydi erkak o'rtaga tushib olib o'nga tushishimiz o'xshaydimi o'xshaydi tug'ilgan kunlarda shampudashimiz o'xshaydimi o'xshaydi yo'qemas ishimizda ehtimol o'shanaqa odamlar shampuda otadigan oltmishga kelgan buvasiga oltmishta to'rtta rasvo qiladida ha u to'rtta tug'ilgan kundan boshqa payt yesa ham bo'laveradi nima demadinglar meni tug'ib katta qilganingizga mana sizga bayram deb turib onasiga yoki otasiga bir bayram qilib bersak bo'ladi albatta tug'ilgan kun qilmasdan hali ashulasini aytmasdan pay'mbarimiz aytyaptilar nasroniy va yahudiylarga o'zinglarni o'xshatmanglar deyaptilar rasululloh sollallohu alayhi vassallam so'rangda o'zizdan menda shu narsa bormi yo'qmi deb agar bo'lsa buni o'zgartiraylik chunki rasululloh aytyaptilar mendanaemas bu kishi agar yahudiyga nasroniyga o'zini nima qilsa o'xshatsa biz xohlaymizmi xohlamaymizmi mana bu zombi yashik boru uyimizdagi zombi yashay boshqa gapda bo'lmaydi buni bizni зомбировать qiladi shular nimani desa shunday oladigan bo'lib qoldik jon akalar jon ukalar u yerdagi hamma aytilayotgan narsani olib bo'lmaydi chunki u ayrim odamlarni odamlarga ta'sir o'tkazishlik asbobi ekan mana aqli bor odam bu narsani topa oladi mana shu yerda yolg'on gapirdi deydi a bir paytlar bo'lardi mana kattalar davrida televizorda faqat to'g'ri gap gapiradi degan narsa bo'laredi yo'q unaqa emas ekan odamlarga ta'sir o'tkazishlik asbobi ekan birodarlar xulosa rasululloh aytdilar "Laysa minna man tashabbaha bi la la tashabbahu bil yahud bin bizdan boshqalarga o'zini o'xshatgan kishi bizdan emas yahudiylarga va nasroniylarga o'zingizni o'xshatmanglar bu har bir ishimizda kiyinishimizda yurish turishimizda qo'l berib so'rashimizda ovqat yishimizda, kiyinishimizda bir birimizga gapirayotgan so'zlarimizda mashina minishimizda mana oxiri musulmon odamga yarashadigan qil qilishlik kerak bo'ladi boshqa hadisda rasululloh aytadilar bi bizdan emasdir kim bizning odatimizdan boshqa odatlarni qiladigan kimsalar musulmonlarga ki, xilof bo'lgan ishlarni qilishlik endi xullas tafsilotni gapirsak ko'p har kim o'ziga kerakli xulosani olib oladi